Hech ocha olmadim chehramni senga. Ustingdan arz qilgan shikoyatchiman. Sening darslaring deb men telba nodon, qalb uyimni buzgan jinoyatchiman. Zotan eng qattiqqo'l ustozim bo'lding. Bitta darsingni ham qoldirmay o'qdim. Meni dunyoyingga aldading, ko'mding. Allohni unutgan xiyonatchiman. Taqvoli ko'rinib, dinli ko'rinib, baralla kuylasam el yurt madhini, o'zin yolg'oniga o'zi ishongan taqvoli bir soxta hidoyatchiman. Bir kun ham o'zimdek bo'la olmagan, sen qayoqqa turtsang indamay yurdim. Toza tuyg'ularni qutqarolmagan, o'zimcha hammaga himoyachiman. Ey hayot, ne desang men o'sha qulman. Bir kun zoriyangman, bir kuni hurman. Sen yozgan qo'shiqni aytgan bulbulman. Tag'in haqdan so'zlar rivoyatchiman. Mashhura Hamroyeva.